Bu faktlarni bilmasangiz, hozirgacha noto'g'ri yashagansiz. Oxirgisi sizni hayratda qoldiradi. Asal hech qachon buzilmaydi. Misr piramidalarida 3000 yillik asal topilgan va u hali ham yeyish mumkin. Inson miyasi uyqudayam ishlaydi. Tush ko'rganingizda miyangiz kunduzgi muammolarni hal qilishga harakat qiladi. Va yana Oy sekin-asta Yerdan uzoqlashib boryapti. Har yili 3,8 santimetr, million yillardan keyin u butunlay yo'qoladi. Buni bilasizmi? Akulalarning butun umri davomida 30 oh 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 tagacha tishi osib chiqadi. Hech qachon tishsiz qolmaydi. Lekin eng ajoyib tomoni, yashin chaqishi quyosh sirtidan 5 marta issiqroq. Bir soniyada 30 oh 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 haroratga yetadi. Qaysi fakt sizni eng ko'p hayratda qoldirdi? Izohda yozing. Obuna bo'ling, har kuni yangi sirlar.